yana savol bermoqchi edim. COVID-19 bilan kasallangan bolalarda kasallikning og'ir va o'rta og'ir darajasini darajada kechishiga sabab bo'ladigan omillar nima o'zi? Bu haqida ham bir. Endi bu savolga Gulchehraxon Shahobni javob beradilar. Balkim men qo'shimcha qilib aytib o'tarman. Masalan, nevrologik kasalliklarga keladigan bo'lsak, bu yana takrorlab o'tishim kerak. Bu epilepsiyani aktiv ya'ni ketma-ket xuruj bo'ladigan holatlar yoki masalan biz nevrologlar hozirgi kunda ko'p ishlaydigan demak turkum bu genetik kasalliklarga chalingan bolalarda mayshi COVID infeksiya og'ir kechish xavfi bor. O'zi bir necha marta mana shu maruza bilan chiqqanman o'zim bolalarda COVID kechishi haqida va bu dunyo miqyosida tan olingan faktorlar, ya'ni shunday faktorlar borki, bu birinchidan tug'ma nuqsonlar. Bolalarda yurak tug'ma nuqsonlari bor yoki ichak oshqozon ichak sistemasida tug'ma nuqsonlari bor yoki tug'ma o'sha miyasida o'zgarish bo'lgan bemorlar bor yoki orttirilgan kasallar bu reumatoid artritlar bu onkologik kasalliklar bu qon kasalliklari bu VIH kasalligi mana odam immun tanqislik holatidagi kasalliklar bularning hammasi bu faktorlar hisoblanadi va bemorlarni bolalarda COVIDni og'ir holatda kechishiga sababchi bo'lgan kasalliklar. Undan tashqari bizda immunoferment mana bu holatlar bor, fermentopatiyalar ham bor. Ya'ni oshqozon ichak sistemasida bolalarda ovqat hazm qilish buzilgan bo'ladi. Mukoviszidoz kasalligi bor. Bu o'pka mukoviszidozi, ichak mukoviszidozi. Mana shu kasalliklar ham bolalarda og'irroq kechishiga sabab bo'ladi va asosan reanimatsiya bo'limlarida mana shu qandaydir orttirilgan yoki tug'ma kasalliklari bo'lgan bemorlar bemor bolalar bo'ladi. Boshqa bemorlar asosan bolalar ko'pincha o'rta og'irlikda kechadi bu kasallik. Mana shu COVID-19 ga chalingan bolalarni umuman go'daklarni oziqlantirish, ovqatlantirish tartiblari qanday bo'ladi? Shu haqida ham gapirib bersangiz. Endi ko'krak yoshidagi boladan boshlasak, albatta ona sutiga yetadigan hech narsa yo'q, chunki ona birinchi nima iste'mol qilsa, o'sha sutga berilib bola o'sha oziqani oladi. Undan tashqari mana biz aytamizki, o'sha ichak sistemasida fermentopatiyalar. Ona ferment ichsa, o'sha bolaga boradi. Demak, ona suti. Undan tashqari biz albatta yana agar yetishmasa yana qo'shimcha oziqa ham beramiz. Bu bo'tqalar, o'simlik, oqsilga boy o'simlik bo'tqalari. Bir yoshdan oshgan bolalarga biz beramiz go'sht mahsulotlaridan qilingan, tayyorlangan o'sha oziqalarni beramiz. Yana bir aytmoqchi edimki, mana shifoxonada yotganda bemorlarga maxsus ovqat tayyorlanadi va bu ovqatlar o'sha oqsilga boy, vitaminga boy ovqatlar bo'ladi. Shifoxonadan chiqqandan keyin ham hamma bemorlarga, bolalarga ham, kattalarga ham shu narsani davom ettirish kerak. Shuni biroz aytmoqchi edim. Rahmat.